Tinch osmon bu iboraga nazarimizda so'nggi vaqtlarda kam e'tibor berilayotgandek. Ammo 10 yilliklar davomida aynan shunday tinch osmon ostida va osoyishtalikda yashayotganimiz bizga odatlanib qolgan hayot tarzini kechirish, farzandlarimizni o'stirish, mehnat qilish, qo'yilgan maqsadlar sari intilib, ularga erishish imkoniyatini beryapti. Oddiy so'zlar. Shu darajada oddiyki, ba'zan ularning qadriga yetmasdan keraklicha e'tibor bermaysiz. Bu dunyo qanchalik zaif ekanligini, siz bilan bizga o'xshagan oddiy odamlar yelkalarida ushlab turgan ko'rinmas qalqon yordamida sizni va oila a'zolaringizni qanchadan qancha xavf-xatarlardan himoya qilayotganliklarini bilmaysiz. Terrorizm, ekstremizm, giyohvand moddalar va odam savdosi iboralari ko'pchilik uchun shunchaki yangilik xabarlarida uchraydigan so'zlar. Bunday xavf-xatarlar har kuni hayotimizga kirib, bizni yaqinlarimizdan ayirishga urinayotganligi haqida bilmaysiz. Bularning barchasi nazaringizdan tashqarida qoladi. Chunki biz muvaffaqiyat va g'alabalarimizni oshkor qilmaymiz. Biz shunchaki kunlar va yillar davomida tinch osmon va osoyishtalikni qo'riqlab, o'z burchimizni ado etamiz. Afsuski, ba'zida tinchlikning narxi juda baland bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan, hayotingizga baxtsizlik, qayg'u va g'am-tashvishlar kirib kelmasligi uchun biz hamisha xushyormiz. Xususan 2020-yilda Davlat xavfsizlik xizmati idoralari sa'y-harakati bilan 4 ta terrorchilik aktining oldi olindi. Ularning 2-tasi O'zbekistonda, 2-tasi hamdo'stlik mamlakatlarida sodir etilishi rejalashtirilgan edi. Ekstremistik va terroristik tashkilotlarning 67-ta yashirin guruhlari faoliyatiga chek qo'yildi. Ekstremizm va terrorizmga aloqadorlikda ayblanib, xorijda yashirinib yurgan 98 nafar O'zbekiston fuqarosi mamlakatimizga olib kelindi hamda javobgarlikka tortildi. Shuningdek, 747 kilogramdan ortiq giyohvand moddalar, 251 ming dona psixotrop tabletkalar, 594 dona qurol, 4781 dona o'q-dori va 24.4 kilogram portlovchi moddalar noqonuniy muomaladan olindi. 540 dan ortiq korrupsiya bilan bog'liq holatlarga chek qo'yildi. Byudjet va kredit mablag'larining talon-taroj qilinishi hamda maqsadsiz ishlatilishi bilan bog'liq holatlar aniqlanib, 557 milliard so'm davlat foydasiga undirildi. Noqonuniy migratsiya va odam savdosiga aloqador 102 ta jinoiy guruh fosh etildi. Davlatimiz sarhatlaridan noqonuniy olib o'tilgan 58 milliard 367 million so'mlik tovar moddiy boyliklar qo'lga olindi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi prezidentining topshirig'iga ko'ra amalga oshirilgan Mehr 3 gumanitar operatsiyasi doirasida Suriya davlatida og'ir sharoitda qolgan 98 nafar ayollar va bolalar mamlakatimizga olib kelindi. Agarda bu ishlar o'z vaqtida bajarilmaganida, davlatimizga, jonajon xalqimizga nisbatan bo'layotgan xavf-xatarlarning ko'lami ortib, qanchadan qancha onalarning ko'z yoshi oqishi, qanchadan qancha qora ko'zlar yetim bo'lib qolishi mumkin edi. Ha, osoyishtalikning qadri juda baland. Biz esa burchimizni ado etishda qat'iymiz. Mehnatimiz ortida qancha zahmat bo'lishidan qat'i nazar, biz hamisha ona vatanimizni ko'z qorachig'idek asrashga, uni har qanday xavf-xatardan himoya qilishga tayyormiz.